Qizlar guruhida faoliyatimni to'xtatganim rost. Bugun бывший leybelim tomonidan video joylanibdi. Man qizlar guruhida ketganligim haqida. Joylangan videodan keyin man o'zimdan ham eshitishinglar kerak deb hisobladim. To'g'risi, hamma bo'lgan voqealarni sabablarini gapirib o'tirish niyatim yo'q. Так вот, guruhdan ketish bu mani fikrim emas edi, bu mani qarorim emas edi va bu mani initsiativam ham emas edi. Mani o'zim bu haqida kecha bildim. Бывший leybelim, ya'ni бывший prodyuserim tomonidan bu narsa menga e'lon qilindi va man bu xabarni hech qanaqa konfliktlarsiz, hech qanaqa negativsiz qabul qildim. O'zlariga ham yaxshi muomalada xayrlashdim va hozir ham bu videoni yaxshi notalarda, pozitiv bilan yozmoqchiman. Но, базовый savollarga javob beraman. Turmushga chiqmayapman. Ko'pchilik shu savolni berishibdi. Turmushga chiqayotganingiz uchun ketdingizmi deb. Yo'q, turmushga chiqmayapman. Ikkinchi savol, osmon bo'lib ketganingiz uchun yo ko'tarilib ketganingiz uchun pisand qilmasdan ketib yubordingizmi degan savol ham kelibdi. Unaqa ham emas. Manimcha, адекватный odam bunaqa sabab uchun guruhidan voz kechib ketib yubormaydi. Nima sababdan bu guruhdan o'z xohishim bilan ketmagan bo'lardim? Chunki bu guruhni asoschisi o'zimman. Boshqa qizlarni ham bir-biri bilan tanishtirgan odam o'zim bo'laman. Получается, biz uchalamiz o'rtoq bo'lib yurardik va man qizlarga shunaqa taklif bergan edim. Guruh ochsak, nima deysizlar? Название qo'ysak, nima deysizlar? Coverlar, qo'shiqlar, qo'shiqlarga coverlar qilsak, nima deysizlar? Ular ham rozi bo'lishgandi. Shu sababdan, manimcha, bu guruhdan o'z xohishim bilan hech qachon ketolmagan bo'lardim, chunki baribir ham bu mani ideyam, shuncha yillik mehnatim, ozmi ko'pmi baribir ham ketgan umrim va boshida xayol o'tdi. Hammani asl yuzi qanaqa ekanligini ko'rsataman. Man u yoqda bir o'zim qancha ko'p qiyinchiliklar, qancha ko'p nohaq nohaq narsalarni eshitganim, yashab o'tganim haqida hammaga aytaman degan fikr bo'ldi, to'g'risini aytaman. Va qanaqa darajada orqamdan pichoq urilganligi haqida ham aytib beraman, hamma bilsin degan qanaqadir negativ xayol paydo bo'lgan edi kecha menda. Но bugun o'tirib o'yladimki, что man konfliktga borishni xohlamayman va bu mavzuni mana shu yoqda yopishni judayam xohlayman. Chin dildan xohlardimki, mani sevimli auditoriyam mani qo'llab-quvvatlashni davom ettirishligini, chunki mani hali maqsadlarim, orzularim judayam ko'p. Hali judayam ko'p narsalar qo'limdan keladi. Zero nima bo'lishidan qat'iy nazar, hammasi yaxshiligiga. Man buni oldin ham aytardim, hozir ham aytaman. Hayot manga, taqdir manga nima, qanaqa sinov berishidan qat'iy nazar, man bu narsani kulib, pozitiv bilan qabul qilaman, chunki bilamanki, qanaqadir kichkina narsa hayotimdan ketsa, albatta undan ham kattaroq, masshtabi undan ham kuchliroq bo'lgan narsa mani kutib turibdi. Va alohida rahmat Yuz Labelga, yaxshimi yomonmi o'tgan 2 yilimizga va sizlarga kelajakda omad tilab qolaman.